Arzonda sizlarga arzon narxda 2022 yil Damas avtomobilini ko'rsataman. Ko'rib turibsizlar, holatlari juda ham zo'r ekan, краска lari top toza, okamlar rosa mehr berib haydashgan ekan. 13 diska valvlari bilan holati juda ham zo'r. Metan gazi yo'q, benzinda harakatlangan ekan mashina. Chaqqa chuqqa bir пятно, metno hech nimasi yo'q ekan. Mashina holati juda ham zo'r holatda turibdi. Ha, ko'rib turibsizlar, laminatsiyalarda oynalar ham elektronik tushib chiqadi. Chiroyli narsalar qo'yib qo'yibdilar. Приятный lelonlarigacha ko'ylaklarni ranglarini подмазать qilib qo'yibdilar. 57 ming kilometr yurgan. Holati zo'r, hech qanaqa aybi nuqson yo'q ekan. Holati чёткий, registratorlarga turibdi. Hamma narsalargacha qo'yib qo'yibdilar. Holati zo'r ekan. Ha, ko'rib turibsizlar. Чёткий holatda turibdi. Eng oxirgi joyini ko'rasizlar, потолок ni кожа li qilib qo'yibdilar. Hamma narsasiga turibdi. Lelonim, pelonim hamma narsasigacha holati zo'r ekan, ish qilib, maza qilib haydaydigan mashina ekan. 2022 yil tayyor Damas sizlarga eng arzonda 5700 ga beramiz, ulgurib qolinglar, bosib tashlanglar.